Fuqarolar, darhol xabardor bo'ling. Ertaga O'zbekiston hududida qaysi viloyatlarda yomg'ir, qor yog'ishi ma'lum qilindi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videomiz ostida bir dona like va подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zgidromet ertaga, 27 yanvar kuni qanday ob-havo bo'lishini ma'lum qildi. Unga ko'ra, Toshkent shahrida kechga tomon yomg'ir yog'ishi mumkin. Kechasi va ertalab tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 1-3 daraja iliq, kunduzi 4-6 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida ba'zi joylarda qor yog'adi, tuman tushishi mumkin, yo'llarda ba'zi joylarda yaxmalak kuzatiladi. Harorat kechasi 0,5 daraja sovuq, ba'zi joylarda 6-11 daraja sovuqqacha, kunduzi 3 daraja sovuq, -2 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida ba'zi joylarda yog'ingarchilik, yomg'ir qorga aylanadi. Yo'llarda ba'zi joylarda yaxmalak kuzatiladi, ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 2 daraja sovuq, -2 daraja iliq, kunduzi 3-8 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax va Samarqand viloyatlarida ba'zi joylarda yog'ingarchilik, yomg'ir qorga aylanadi. Yo'llarda ba'zi joylarda yaxmalak kuzatiladi, ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 2 daraja sovuq, -3 daraja iliq, kunduzi 1-6 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida ba'zi joylarda yog'ingarchilik, yomg'ir qorga aylanadi. Yo'llarda ba'zi joylarda yaxmalak kuzatiladi, ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 2 daraja sovuq, -3 daraja iliq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida kechga tomon ba'zi joylarda yog'ingarchilik, yomg'ir qorga aylanadi, ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Yo'llarda ba'zi joylarda yaxmalak kuzatiladi. Harorat kechasi 3 daraja sovuq, -2 daraja iliq, kunduzi 2-7 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida esa havo o'zgaruvchan bo'ladi. Vaqti-vaqti bilan qor yog'adi, tuman tushishi mumkin. Yo'llarda ba'zi joylarda yaxmalak kuzatiladi, qor ko'chish xavfi bor. Harorat kechasi 2-7 daraja sovuq, kunduzi 2 daraja sovuq, -3 daraja iliq bo'ladi. Muhim hodisalar: 26 yanvar kunlari respublikaning tog'li hududlarida qor ko'chish xavfi bor, deyiladi xabarda. Bizni kuzatishda davom eting. Kanalimizga obuna bo'lib, подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang.